O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi Buxoro viloyat kengashining 7-chi konferensiyasida so'z olgan mas'ullar tomonidan joriy yilgi prezident saylovida partiya nafaqat ishtirok etishi, balki xalqimizni qiynayotgan masalalar yechimi, mamlakat taraqqiyoti, jamiyat ravnaqi yo'ldagi muammolarni hal etishi lozimligi ta'kidlandi. Shuningdek, mazkur siyosiy jarayon har bir fuqaro zimmasidagi mas'uliyatni yanada oshirishi xususida so'z bordi. Anjumanda o'tgan saylovdan farqli o'laroq joriy yildagi saylov ilk bor saylov kodeksi asosida o'tishi va uni xalqaro tamoyillar asosida o'tkazish, saylov jarayoni ishtirokchilarining milliy saylov qonunchiligi va xalqaro saylov standartlari bo'yicha siyosiy bilim va amaliy ko'nikmalarni oshirishga yangicha yondashish zarurligi qayd etildi. Bugun konferensiyada joriy yilning 24 oktyabrda bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik ko'rish uchun va unda partiyaning munosib ishtirokini ta'minlash masalasi keng muhokama qilindi. Saylovning ochiq, oshkora va kuchli raqobat muhitida o'tishini inobatga olgan holda amalga oshirilishi lozim bo'lgan muhim vazifalar belgilab olindi. Konferensiyada O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasining navbatdagi siyezdiga delegatlar saylash to'g'risidagi masala ko'rib chiqildi. Tizimda samarali faoliyat olib borayotgan hamda uning g'oya maqsadlarini keng targ'ib qilib kelayotgan faollardan 11 nafarning nomzodi delegatlikka tavsiya etildi hamda ular ishtirokchilar tomonidan bir ovozdan ma'qullandi. Shuningdek, partiya viloyat kengashi a'zolari tarkibiga konferensiyalar oralig'ida kiritilgan o'zgartirishlarni tasdiqlash to'g'risidagi masalaga muvofiq kengash a'zolarining yangi tarkibi tasdiqlab olindi. Muhokama qilingan barcha masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.